Qarindoshlar bilan ko'rish. Ona, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Dorilar ichyapsiz? Nima bo'lyapti? Hammasi yaxshimi? Charchamayapsiz? Yana yaxshimi? Charchamayapsiz? Yaxshi. Yangasi, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanday, yaxshi tug'ib oldingizmi? Tug'dingizmi o'zi? Nima bo'ldi? Katta bo'lishyaptimi? Shukur tog'a, siz qalay? Siz yaxshi yuribdimi? Bolalaringiz nima bo'lyapti? Katta bo'lyaptimi? Shukur, shukur, hammasi yaxshi, Shukur tog'a. San qandaysan, yigitcha, yaxshimisan, charchamayapsanmi? O'qishdan nima bo'ldi? Tegin tegmadimi? Nimaga tegmadingiz? Nima bo'ldi o'zi? Pochta, siz yaxshimisiz, charchamayapsizlar? Bo'ldi, mana nafasim yetmay qoldi. Qarindoshlar tugadimi? Yo'q, bolam. Ana momang keldi. Tur, momang bilan ham bir so'rashib qo'y. Nima qilyapsiz? Yaxshimisiz, charchamayapsiz? Bemalol chiqib oldingiz. Banchaga yotdingizmi? Nima bo'ldi? Grishangizni ham oldirdingizmi? Nima bo'ldi? Yaxshi keldingmi? Bo'ldimi? Qarindoshlar tugadimi? So'rashaverib nafasim yetmay qoldi-ku. Hali tugagani yo'q. Tog'ang kelgan. So'rash. Ey, Toshtemir, kim yoqa? Qani jiyanim keldimi? Jiyan, yaxshi keldingmi? Qanisa? Sen jiyanim, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi eson keldingmi? Bojaning kichkina bo'ladi, katta bo'laman, qaytibsan-ku. Ishlaring yaxshimi? Salomatliging? Bo'ldimi? Tugadimi? Yo'q, qayda tugaydi? Katta halang keldi. Tur, so'rash. Bir gap aytaymi hammanglarga? Eshitinglar. Onasini emsin, biz 2 soatdan beri so'rashib yotibmiz. Anu yaponiyaliklar robot yaratyapti. Biz 2 soatdan beri bir-birimiz bilan so'rashamiz. Yet qarindoshingga.